15 nafar O'zbekiston fuqarosi Rossiyadan chiqarib yuboriladi. Kommunal to'lovlardan qarzi bo'lgan uy egalari elektr energiyasidan uzib qo'yiladi. Rossiyada odamlarni yong'indan qutqargan o'zbekistonlikka pul yig'ib berildi. Endi qizlarni, ayollarni nomerlarini boshqalarga berganlar 3 yilgacha qamaladi. Toshkentda dars qolib karta o'ynagan o'quvchilarning ota-onasi jazolandi. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 000 so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Kommunal to'lovlardan qarzi bo'lgan uy egalari elektr energiyasidan uzib qo'yiladi. Uy-joy kommunal xizmatlari uchun to'lovlarni o'z vaqtida to'lamagan ko'p qavatli uylarda yashovchilarning chiroqlari avtomatik ravishda o'chiriladi. Qarz to'langandan so'ng elektr energiyasi qayta yoqiladi. Bunda Navoiy viloyati eksperiment tariqasida tanlab olingan va tez orada O'zbekistonning boshqa viloyatlarida ham joriy etish rejalashtirilmoqda. 15 nafar O'zbekiston fuqarosi Rossiyadan chiqarib yuboriladi. Rossiyadan 15 nafar o'zbekistonlik majburan chiqarib yuboriladi. Rossiya hukumati deportatsiya sababini ochiqladi. Krasnodar viloyatining Tuapse shahrida ommaviy mushtlashuv uyushtirgan 15 nafar O'zbekiston fuqarosi mamlakatdan chiqarib yuboriladi. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda ommaviy mushtlashuv aks etgan videolar tarqaldi. Unda bir guruh fuqarolar yo'l bo'yida mushtlashib, bir-biriga tan jarohati yetkazgan. Shundan so'ng 2024 yil 24 aprel kuni Tuapse shahrida bo'lib o'tgan mushtlashuvda qatnashgan 15 nafar shaxs O'zbekiston fuqarolari ekani aniqlandi. Ularning barchasiga nisbatan ma'muriy javobgarlikka tortish to'g'risida qaror qabul qilingan. Endi qizlarni, ayollarni nomerlarini boshqalarga berganlar 3 yilgacha qamaladi. O'zbekistonda qizlarning kontaktlarini, telefon raqamlarini boshqalarga oshkor qilish 68 million so'mgacha jarima yoki 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Do'stlaringizga yuborib bu haqda ogohlantirib qo'yamiz. Rossiyada odamlarni yong'indan qutqargan o'zbekistonlikka pul yig'ib berildi. Olimjon Ibrohimov uchun mahalliy aholi pul to'plab berdi. Sankt-Peterburg shahrining Podolskaya ko'chasida odamlarni yong'indan qutqargan o'zbekistonlik Olimjon Ibrohimov uchun shaharliklar 36 ming rubl yig'ishdi. Bu haqda Chorny Spisk Peter guruhi xabar berdi. Nashrning ta'kidlashicha, guruh a'zolari Ibrohimovga 11 ming rubl bergan, yana 25 ming rublni Kolomna aholisi yig'gan. 26 aprel kuni Sankt-Peterburgda ko'cha tozalovchi bo'lib ishlagan 48 yoshli Ibrohimov yong'in sodir bo'lgan binoning 3-chi qavatida qolib ketgan ayollarni qutqarib olinishiga yordam bergan edi. U drenaj turubasiga chiqib, 3-chi qavatga chaqqonlik bilan ko'tarildi va ayollarga derazadan tushib, karnizga turib olishga ko'maklashdi. Yordamga kelgan o't o'chiruvchilar esa ayollarni zinapoya orqali pastga tushirishdi. Hodisani o'tkinchilar videoga olib, ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirgan. Yanidan so'ng Ibrohimov mashhur bo'lib ketgan edi. 27 aprel kuni shaharning Admiraltskiy tumani ma'muriyati rahbari Sergey Averchuk minnatdorchilik belgisi sifatida Olimjon Ibrohimovga cherkovning suratini sovg'a qildi. Toshkentda dars qolib karta o'ynagan o'quvchilarning ota-onasi jazolandi. Avvalroq ijtimoiy tarmoq sahifalarida maktabmi bu yoki qimorxona sarlavhasi ostida video tarqalgandi. Tasvirlarda bir necha o'quvchilarning dars paytida karta o'ynab o'tirganini ko'rish mumkin. Mazkur holatga Toshkent shahar maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi o'z munosabatini bildirdi. Qayd etilishicha, video 2024 yil 23 aprel kuni Yunusobod tumanidagi 235-sonli maktabda tarix fani darsida olingan. 4 nafar 8-chi B sinf o'quvchilari dars jarayoniga xalaqit qilib, qartabozlik qilgan. Ushbu o'quvchilarning ota-onalari maktabga chaqirtirilib, Milliy gvardiya, Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari, psixolog hamda maktab ma'muriyati ishtirokida profilaktik tushuntirish ishlari olib borilgan. O'quvchilarning ota-onalarga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-chi moddasiga asosan jarima qo'llangan. Sinf rahbari N.B. nisbatan intizomiy chora ko'rilgan.